Qarang. Assalomu alaykum, jamoat. Ha, birinchi blokni biznikidan olib ketganlar. Ha, buyursa uy bitayin deb qoldir. Mana o'zidan ham комментарий olaylik. Qanday bo'ldi, qanday yo'q, qayog'i minusi bor, plusi bor, shularni bir sira so'raylik. Mana endi o'zingiz bir sira aytib bering. Qanday bo'ldi, qanday Juda ham yo'q? Yaxshi. Man o'ylagandan ham yaxshi bo'ldi. Прочность yaxshi. Samolyot ushlaydi. Hozir ichkariga kirib samolyot oyna qotirgan joylarni ham ko'ramiz. Oldin yumshoqroq edi. Man o'zim ham gumon qilgandim, bu yumshoqroq bo'lsa kerak deb. Hozir yanada qotgan bu. Yanada o'zini mustahkam bo'lib, xuddi betonday bo'lib qolgan. Hozir ichkariga kirganda yana ko'ramiz uni. Sifatlari juda yaxshi. Nimasi ham, formasi ham bir xil. 20 ga standart, 30, 60 ga. Juda ham yaxshi. Olsangizlar kam bo'lmaysizlar. Mana men, xudo xohlasa, shu kishidan oluvdim. 1200 ta, mana shu 7. Blok o'yingizdag'iday bo'ldi oxiri. Juda ham yaxshi, Xudoga shukr. Juda ham yaxshi. Borib samolyot qotirgan yerlarini ko'raylik. Mana oynani hozir o'sha samolyotga tortilgan. Juda ham mustahkam. Mana. Ha, uchta yeri, ikkita yeridan samolyot tortgan. Tepasiga samolyot tortgan, tagiga samolyot tortgan. Samolyot haligi nima? Lenta. Boshqa xonalarni lentaga tortgan. Hozir o'sha lentaga tortgan joylarini ham sizlarga ko'rsatamiz. Juda ham прочный, juda ham zo'r ishlagan. Kelganda sal yumshoqroq edi, to'g'ri. Birinchi chiqqanda sal yumshoqroq bo'ladi. Keyin hozir mana, misol uchun, bu birinchi urganda mana qo'lingizda qoladi, hozir qolmaydi bu. Bu bir soatdan ko'rganda doim pishiq bo'lib ketadi o'zini. Juda ham borgan sari yana qotyapti bu. Прочность juda yaxshi. Mana bu yerga hozir mana lentalar qo'yilgan, mana lenta qo'yilgan, juda ham mustahkam. Buni juda ham qattiq ishlagan bu. Bu boshqa nimalarga qaraganda birinchi marta bu kishi bilan gaplashib, so'zlashib, Alloh taolo mumkinchilik berishidan uchratdi. Juda ham yaxshi. Sifati juda zo'r. To'g'riligi, hamma narsasidan javob. Bir kami ko'zi yo'q. Mana aynak qanday qilib qotiramiz degan esa mana aka. Ha, bu aynak ushlaydimi, yo'qmi deganlarga mana men hozir bularga shunaqangi video qilish maqsadimiz shu oynani qanday ushlashi. Juda ham mustahkam ushlaydi. Yana mustahkam bo'lishi uchun men buni lentaga tortdim. Lentaga torttirdim buni shunday qilib. Chunki bu раствор tagidan раствор da qoladi, u yanada mustahkam bo'ladi. Buni buni yog'idan ursa ham bo'ladi. Bu yoqdan ham ursam bo'ladi. Bu yoqdan urganini hozir ko'rsatdik. Men aytdim, yana bu yoqdan ur dedim. Bu yerdan ham urgandim. Men aytdim, bu yerdan urgan dedim. Bu o'zi texnologiya bo'yicha lentaga urilishi kerakda. Lentaga urilsa прочный bo'ladi. Bu yoqdan ursa ham ishlayveradi. Endi mani bitta konsultantlarga совет im, Lenta qo'yib. Eshik rom qo'yadiganlarga обязательно lenta qo'yish kerak. Ha, nimagaki? Bu olisdan ushlaydi. Bu yerda bizda endi горный da yer qimirlaydi, boshqa bo'ladi. Endi bu o'zidan urgandan bu yoqda urgan mustahkam bo'ladi. Kecha hozir bu yer osonda endi haligi oyna qo'yishlarga, bu yerdan urib ketdi, men aytdim, yo'q, buni lenta qo'y dedim. Boshqa yerlarda ham shu lenta qo'yiladi. Juda ham yaxshi. To'g'riligi, nol hammasi. Endi to'g'ri urishi ustaga ham bog'liq. Ha.